Sizlar charchamayapsizlarmi? Xo'sh, tubli polni haligi 1-2 video qilganimizda katta joydan отход chiqarmaydi degan bir ikkitasi gaplari bo'lar edi. Mana kichkina joy. Bu Anvar akamnikida. Bu safar 50 kvadratcha joy mana. Hozir 15 santimetrga montaj qildik. 4 ta kontur tashadik. 50 metrdan bir xilda bo'lingan mana. Egasi mana o'zi Anvar aka 50 metrdan tashadikmi har bitta konturni? Turbadan отход chiqarganimiz yo'q-a? Mana 4 ta kontur tashaganmiz. Turbalar hammasi 50 metrdan yotgan har bitta kontur. Mana. Gidroparabariyat PSP, skobalar PSP, parashyutlar PSP. Mana 50 metrdan har bittasi akkuratni bo'lib tashalingan. Nimani? Tupli polni shagi 15 santimetrga bo'ldi, chunki uyni bo'yi где-то mana 240 shunaqa. Haligi zo'r. Yevro standartda uy deymiz, 2,5 metrli shunaqa uy. Chotki qilib qiladi mana Anvar akam qo'shnimiz bo'ladi. Ikkinchi rulonni ochyapmiz. Video qilib qaytaramiz yana bitta. Mana. Shu boshida mana unisi kesiladi, iloji yo'q, chunki apresovka qilib qo'ygan zavod. O'shani hisobiga. Mana shuni ushlab turing endi. Menga qaratib tursiz. O'zimga bitta. Mana. Mashat qo'yib chiqadi, chunki urilib qolgan zavod. Tutgan mashetidan. Mana. Oxiridan chiqadi ichagini. Boshqa qo'yib chiqmaydi 50 metrdan. Konturlar bir xilda qilib tashaveramiz. Turbani qaysi zavodnikiligini aytmayman, sababi reklama bo'lib qoladi. Reklama bo'lmasa, reklama qilaman deydigan bo'lsa, o'zimizga chiqsa, keyin reklamasini qilib beramiz.